Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, mahalladoshlar, tinchliklar, omonmisizlar. Mana hozir Abror qassobni do'koniga kelgandim, ko'shagani o'zimiz Yangiotda. Xullas, bugun bozor, hamma uyda osh qiladi. Mana oshga xarajatlar bor, mana so'za, kachka, bu yoqda guruch, oq yog'. Mana go'sht tortyapti bizga. Eng zo'ri, mana ora kunda olib ketaman тушёнка. 5 soat, 6 soat qaynaydi mol тушёнка si. Ora kunda olib ketaman. Bu yoqda mana tili marta qo'ydiki. Bankada qaynagan, bankada pishgan. Kelib olib ketinglar. Mana bunaqa videolar tashlanglar gruppaga. Abror qassob o'zi mana. Kelib, Mana kelishtirib beradi mana. Har kuni 3 kilodan olib ketaman ora kunda 3 kilo, 2 kilo qilib go'sht olib ketaman. Go'shtlari ham zo'r. Mol тушёнка yeb maza qilinglar, mahalladoshlar. Belga quvvat bo'ladi. Mana ko'pchilik dam olgan kelyapti. Mana shashlikka mana briketlar bor mana. Uğullar bor mana. Olib borib maza qilib kech salqin shashlik qilib o'tiradigan joy bo'lyapti mana. Juda pokiza, juda ozoda bir dahshat joy mana. Konditsioner muzdek, chiqqin kelmaydi. Go'shtlar turishini qaranglar. Mana undan bir o'ylab ko'ringlar, mana xudo xohlasa bir tili тушёнка si bir maza ekan, o'zim yeb ko'rib, ora kunda yeyapman. Pokiza hamma yo'llari, mana xarajatlar hamma yo'q bor. Mahalladoshlar, kelinglar Abror qassob do'koniga. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, mahalladoshlar, tinchliklar, omonmisizlar. Mana hozir Abror qassobni do'koniga kelgandim, ko'shagani o'zimiz Yangiotda. Xullas, bugun bozor, hamma uyda osh qiladi. Mana oshga xarajatlar bor, mana so'za, kachka, bu yoqda guruch, oq yog'. Mana go'sht tortyapti bizga. Eng zo'ri, mana ora kunda olib ketaman тушёнка. 5 soat, 6 soat qaynaydi mol тушёнка si. Ora kunda olib ketaman. Bu yoqda mana tili marta qo'ydiki. Bankada qaynagan, bankada pishgan. Kelib olib ketinglar. Mana bunaqa videolar tashlanglar gruppaga. Abror qassob o'zi mana. Kelib, Mana kelishtirib beradi mana. Har kuni 3 kilodan olib ketaman ora kunda 3 kilo, 2 kilo qilib go'sht olib ketaman. Go'shtlari ham zo'r. Mol тушёнка yeb maza qilinglar, mahalladoshlar. Belga quvvat bo'ladi. Mana ko'pchilik dam olgan kelyapti. Mana shashlikka mana briketlar bor mana. Uğullar bor mana. Olib borib maza qilib kech salqin shashlik qilib o'tiradigan joy bo'lyapti mana. Juda pokiza, juda ozoda bir dahshat joy mana. Konditsioner muzdek, chiqqin kelmaydi. Go'shtlar turishini qaranglar. Mana undan bir o'ylab ko'ringlar, mana xudo xohlasa bir tili тушёнка si bir maza ekan, o'zim yeb ko'rib, ora kunda yeyapman. Pokiza hamma yo'llari, mana xarajatlar hamma yo'q bor. Mahalladoshlar, kelinglar Abror qassob do'koniga.